Salom. Bu ovozli xabarimni saqlab qo'y. Fikru xayollaringni negativ o'rab olganda, kelajakka ishonching suslasha boshlaganida eshitarsan. Xullas, bir narsani yodingdan chiqarma. Bu hayotda yashash har doim ham motivatsiya talab qilavermaydi. Taqdir va nasib degan tushunchalar ham mavjud. Alloh taqdirimizga yozgan hayotni shunchaki yashash kerak. Nolishlarsiz, e'tirozlarsiz, shunchaki yashash kerak. Avval ham aytganimdek, biz bu dunyoga faqat imtihon uchungina kelganmiz. Iymoningni mustahkamlashda, duo qilishda va uni ijobat bo'lishiga ishonishda davom et. Senga ishonaman. Inshaalloh hammasi xayrli bo'ladi. Salomat bo'ling.